Bu voqea 15 yil oldin bo'lib o'tgan. Yarim kechasi hamshira vrachlarning xonasiga yugurib kirdi va tez yordam orqali bemor olib kelishganini yetkazdi. Bemor esa ikkinchi operatsiya xonasida yotar edi. Nima bo'lgani haqida so'radim. Bilsam bu oila avtohalokatga uchragan ekan. Otasi, onasi, ikkita egizaklar va kichkina qizaloq, hammasidan ko'proq kenja qiz jabr ko'rgan ekan. Mashina kelib, ularning mashinasini o'ng tomondagi orqa eshikka urilgan ekan. Mashinaning orqa qismida o'ng tomonida aynan shu qizaloq o'tirgan ekan. Ota-onasi va egizaklarga ko'p jabr yetmagan. Ularga halokat joyida tez tibbiy yordam ko'rsatilgan. Qizaloq esa behush. Ko'p suyaklari singan. Ko'p qon yo'qotgan holda olib kelingan. Biroz vaqtdan so'ng qon analizining natijalari keldi. Qizaloqning qon guruhi 3-chi ekan. Qastiga olgandek o'sha kuni 3-chi guruhdagi qon bizning shifoxonada qolmagan ekan. Endi qon topish kerak. Chunki qizaloqning hayotini saqlab qolish uchun har bir soniya g'animat. Darhol ota-onasining qon guruhini aniqlash uchun test oldik. Otasida 2-chi guruh, onasida esa 4-chi. To'g'ri kelmaydi. Egizak akalardan biriniki esa aynan bizga kerakli 3-chi guruh qon ekan. Ular qabulxonaning eshigi ostida o'tirishar edi. Onasi yig'lamoqdan ko'zi shishib ketgan. Otasining esa rangida rang yo'q. Egizaklar bo'lsa xomush o'tirishibdi. Kiyimlari singlisining qonidan qizarib ketgan. Uning oldiga bordim va yoniga o'tirib gap boshladim. Singlingning ahvoli og'ir. Bilaman, dedi yig'lamsirab, ko'zidan oqqan yoshini artib. Biz mashinada o'tirganda unga qattiq tegdi. Men uni ushlab o'tirgan edim. Qattiq yig'ladi. Keyin esa yig'lamay qo'ydi va uxlab qoldi. Sen uni asrab qolishni xohlaysanmi? Unda biz sandan qon olishimiz kerak. U yig'lashdan to'xtab, atrofga qarab bir narsalarni o'ylagandek, chuqur xursinib rozi bo'lgandek boshini qimirlatdi. Ishora bilan hamshirani chaqirdim. Bu hamshira xola. U sandan qon oladi. Hamshira xola qon olishni juda yaxshi biladi. Shuning uchun seni qiynamasdan, og'riq bermasdan hamma ishni tezda bajaradi. Xo'p. Chuqur nafas olib, onasi tomon talpindi. Oyijon, men sizni qattiq yaxshi ko'raman. Siz dunyodagi eng yaxshi oyisiz. Keyin esa otasi tomonga qarab, dada, sizni ham yaxshi ko'raman. Olib bergan velosiped uchun katta rahmat. Hamshira uni qon olish uchun protsedura xonasiga olib ketdi. Men bo'lsa ikkinchi operatsiya xonasiga yugurib ketdim. Operatsiya muvaffaqiyatli o'tgandan so'ng xonamga qaytayotganimda protsedura xonasida yotgan kichkina qahramonga ko'zim tushdi. Hamshira qon olib bo'lgandan so'ng qahramon dam olishi uchun divanga yotqizib ustini o'rab qo'ygan ekan. Oldiga bordim. Singlim qani? Deb so'radi. Uxlayapti. Tuzalib ketadi va hammasi yaxshi bo'ladi. Sen uni qutqarding dedim. Men qachon o'laman deb so'radi. Yaqin orada emas, katta bo'lib qariganingda balki. Avvaliga nega bunaqa savol beryapti deb o'ylamadim. Keyin esa savolning ma'nosini tushunganimda itlarim junjikib ketdi. Hayratda qoldim. Nahotki bolakay o'laman deb o'ylagan. Shunday bo'lsa ham singlisini qutqarishga, yosh bo'lsa ham o'zida jur'at topa oldi.